O'zbekistonda mafiya bormi? O'zbekistonda katta xalqaro farm mafiyasini bo'lagi bor. Ularga tegsiz, ularga tegib ketasiz. Ikkinchi mafiya bor. Moliya mafiyasi. Dünyadaki mavjud ko'rinmas tizim bor. Boshida MVF o'zi turadi. O'sha davlatlarda ichida shunday moliyachilar bor va shunday pozitsiyada o'tirishibdi. Markaziy Osiyodagi hech bir davlatni kuchi ularga yetmaydi. Ular hamisha daxlsiz bo'lib qoladi. Ular bank operatsiyalaridan va moliyaviy tizimdan shunaqangi foyda ko'rishadiki, undan davlatni ichidagi amaldorlar ham foyda ko'rishmaydi. Ular faqat chetda ko'rishadi. Sababi nima? Sababi yana o'sha oddiy. Biz o'zimiz yaratmagan hech bir narsani egasi bo'la olmaymiz. Uchinchi bitta mafiya bor. Bu anovlardan ko'ra ancha dahshatliroq mafiya. Fikr mafiyasi. O'zbekistonda ichida bir nechta mafkuraviy mafiyalar bor. Bittasi qanchalik g'alati tuyulmasin. Xitoy fikr mafiyasi bor. Ikkinchisi Iron fikr mafiyasi bor. Va G'arb mafiyasi bor. Va ularga qarshi turgan davlatni o'zini bir kuchi bor xolos. Qanchalik kurashishyapti, onisini bilmadim. Kurasha olishyapti, g'olib bo'lishyapti. Xalqni ongidagi mafiya, gangsterlar, qurollar, ko'chalar, bular semishki po'choq bu mafiyalar bo'ldi. Bular o'shalarni ishlatadigan instrumenti xolos do'stlar.